Ana shunaqa darajada hozirgi bugungi kunda bor. Ana shunaqa Allohning zotiga, sifatiga taalluqli juda nozik masalalarni olimlar o'zlari bahs qilib, ommaga tarqatmaydigan masalalarni ular yodlashibdi. Ba'zi bir odamlar tortishib kitobni olib borib, mana Ahli Sunna va Jamoani kitobida, Al-Maturidiyni kitobida bor ekan. Abu Hasan Ash'ariyni kitobida bor ekan desa, Al-Maturidiy Ahli Sunna emasdirmish. Ya'ni butun islom olami tan olgan ikkita imom, Imomi Abu Mansur Al-Maturidiy va Abu Hasan Al-Ash'ariyni, bular Ahli Sunna emasdirmish. Ahli Sunnani muassislari, boshliqlari, rahbarlari, Imom Abu Hanifadagi odamlar aqida bobida. Bular bizmiz Ahli Sunna, bular Ahli Sunna emasdirmish. Mana shu gaplar bugun bo'lyapti. Men o eski kitoblardagi gapni gapirmayapman. Bugun bo'lyapti shu gaplar. O'zi savodi yo'q. Ta'lim ko'rmagan, lekin birovdan eshitib olib, kimnidir kofirga chiqaradi. Kimnidir fosiqqa chiqaradi, buyuk imomlarni ahli sunna emas deydi. Bu qanaqa gap bu? Demak, bu ham o'sha shaytonning nayrangiga uchish, vasvasasiga giriftor bo'lish. Agar o'zi ilmli bo'lganda edi, ilmi bir darajaga yetib, biror narsa deyotganda edi, uni o'ylab ko'rish mumkin edi. O'zi harf tanimasa yoki harf tanisa ham ilmi yetarli bo'lmasa-yu, bunaqa chuqur masalalarni ko'tarib, odamlarning boshini aylantirib o'tgan imomlarni unaqa emas, bunaqa emas, ular kofir deyishlari mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Shuning uchun biz bu narsalardan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aynaqa ahli ilmni o'ziga xos masalalarni ko'pchilik qo'zamaslik kerak, tortishmaslik kerak, janjal qilmaslik kerak. Janjal qilsa haligindaqa shaytonga yo'l ochgan bo'ladi. Yana shaytonni qalbga kirishi uchun eng katta darvozalardan biri musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Musulmonlar haqida yomon gumonda bo'lish. Alloh taolo Qur'onda aytgan: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katiran minad dhanni inna ba'dadh dhanni ismun." Gumondan chetda bo'linglar. Ba'zi gumonlar gunohdir degan Alloh taolo. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam gumondan chetda bo'linglar, gumon eng yolg'on gapdir deganlar. Mo'min musulmon odam, qalbi pok odam, axloqli odam musulmonlar ommasi haqida doim yaxshi niyatda bo'ladi, yaxshi fikrda bo'ladi. Lekin qalbini maraz bo'lgan, mog'or bosgan, shaytonni malayiga aylanganlar musulmonlarni haqida yomon gumon qilaveradi. Palonchini ko'rdim desang, ha, u ham bid'atchi deydi. Pistonchi bilan gaplashdim, u ham bo'lmagur deydi. Mana shu gaplari shu. Gaplari shu. Musulmonlarni yarmidan ko'pini kofirga chiqaradi, qolganini fosiq deydi, yana boshqasini boshqa deydi, o'zidan boshqa musulmon yo'q dunyoda. Bunaqa narsa hech bo'lmaslik kerak. Musulmon musulmonni haqida yomon gumonda bo'lmaslik kerak. Hazrat Umar aytadilarki, har qanday gap kelganda ham bitta ilinchoq bo'lib yaxshilikka yo'yish imkoni bo'lsa shuni qilinglar. Yomon tarafini olmanglar. Ibn Humam aytadilar, bir odamni to'g'risida shubha tushib qoldi. Bu kim o'zi? Mo'minmi, musulmonmi yoki mo'min emasmi? Har xil gaplarni aytib, qiliqlarni qilib yuribdi. Kelinglarchi bir tekshiraylik deb o'tursa, xo'p, mana bu gapni aytdi. Ha, bu kufr, kofir bu. Mana u ishini qildi, bunisi ham shunaqa. Bunisi ham u ketdi. 60, 70, 80, 90, 95, 96, 99 ta shunaqa kufr, shirk, pisiq hanasi chiqdi. Yuzinchisida mo'min desa, bo'ldi, shu mo'min deyiladi. Bu degani hamma qilaversin xohlaganin degani emas. Birovni kofir devorish og'ir ish ekanligidan bu. Yomon gunohdan umuman olovdan qo'rqqanday qo'rqish kerak, yaqinga bormaslik kerak. Lekin shu bilan birga mo'minlikni e'tiqod qilib turgan odamni kofir deyish nihoyatda og'ir musibat bu. Shuning uchun mo'min musulmon bandalar shubha qilmasliklari va shubhaga yo'l ham qo'ymasliklari kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam
Ramazon oyida e'tikof o'tirganlarida Sofiya onamiz kechqurun ko'rgani kelganlar. Qorong'ida. Kirib ko'rib, gaplashib, endi men boray deb turganlarida Rasul akram alayhissalotu vasallam kuzatib masjidning eshigigacha borganlar. Eshikning oldida yana gaplashib turganda ikkita odam bunday qarab turib, sekin bekinib ketayotganda "O, to'xtanglar" deganlar. "To'xtanglar" deganlar. Endi ular Rasululloh gaplashib turibdi, biz nima qilmaylik, odob yuzasidan ketaylik deb o'ylagan bo'lganlar, "To'xtanglar" degan to'xtaganda, "Bu mani xotinim Sofiya" deganlar. Shunda haligi odam "Ey Allohning Rasuli, biz sizdan ham gumon qilamizmi?" desa, "Yo'q. Shayton odam bolasini qorni qoni o'rnida yuradi. Fitna qiladi. Shuning uchun men aytib qo'yapman" deganlar. Ya'ni o'shunaqa odamlar shubha qiladigan ishlarni ham qilmaslik kerak. Boshqalardan shubhalanmaslik ham kerak. Mana shunda inshaalloh hamma narsasini qilib-qilib kelsa, insonda qalbga shayton kirish to'xtaydi yoki bo'lmaydi. U odam demak qalbi pok odam bo'ladi, axloqi sayqallangan odam bo'ladi, iymoni baquvvat musulmon bo'ladi. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, agar qalbda yomon dardlardan birortasi bo'lsa, zikr ham foyda bermaydi. Qalbida dard turibdi, hasad dardi bor. Bu la ilaha illalloh, la ilaha illalloh deb zikr qilyapti, u turaveradi deydi. Shayton unga tegish qilaveradi. Buni chiqarib yuborish kerak. Chiqarib yuborgandan keyin qalb sog' bo'lganda, ana endi zikr qilsa shayton kira olmaydi. Bu juda muhim narsa. Juda muhim narsa. Shuning uchun hammamiz bu narsalarni azozdan o'rganib boramiz. Hozir ehtimol ko'pchilikka bir oz tushunmovchilik bo'lishlari mumkin, chunki birinchi gaplar, bunaqa gaplar, lekin hammasi bo'ladi, xudo xolasa. Ana biz tushunaylikki, qalb kasalliklari bor, ularni davolash kerak. Ana biz tushunaylikki, qalbga shayton ta'sir qilishi bor va uni yo'lini to'sish imkonlari bor. Mana shularni tushunib borishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni, qalblarimizni musaffo bo'lishini nasibi ro'zi qilgan bo'lsin. Hammamiz imkoni boricha qalbimizga shayton kiradigan yo'llarni, darchalarni, eshiklarni to'sish vaqtiga muvaffaq bo'lishimizni Alloh taolo nasib etsin. Hammalarimizni, ruhlarimizni baquvvat, qalblarimizni pokiza, axloqlarimizni go'zal bo'lishini Alloh taolo o'zi yordamchisi bo'lgan bo'lsin. Allohu akbar.